شوخ، خفا بول شوخ، خفا بول شوخ، خفا بول شوخ. غزلرمز قمبز بروق، قلبلرينيز اوغرتشدن بيز يروق. Ozmoz ko'ngillarni ko'taray deymiz, buning uchun aslo xafa bo'lmaysiz. Yashirin kameralar har tarafda, har qanday holatda ham sen kulib boq. Zo'r tubida bizni ko'ring har hafta, hazillarimizga xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q, xafa bo'lish yo'q, xafa bo'lish yo'q. Assalomu alaykum. Xafa bo'lish yo'q. Yangi yil arafasida bir boshqacha kichkinagina surpriz bilan xonadoningiz mehmoni. Demak, bugun sizlar bilan siz kutgan boshlovchingiz Abror Baxtiyarovich hamda siz kutmagan boshlovchingiz Umidjon Haydarov. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bilaman, bu qiliq faqat menga, Shohruxxonga yarashadi. Assalomu alaykum, hurmatli xafa bo'lish yo'q ko'rsatuvini qadri baland qadrdonlari, aziz muxlislari, xafa bo'lish yo'qni bu yog'i endi o'zgacha bo'lishi aniq. Men sizlarga bitta shu muxlislarimga bizdan xafa bo'lish yo'q orqali orttiradigan yangi muxlislarga bitta informatsiya aytmoqchiman. Xo'p, kichkinagina ma'lumot. Ma'lumot. Men bog'bonlikni joyiga qo'yaman. Aha. Ya'ni suv quyishni joyiga qo'yaman. Birovni tengi suv quyishni ham bog'bonlik. So'z sifatida. Umidjon Haydarov to'ylarga chiqayotgani shundoqqina yaqqol ma'lum bo'lib turibdi. Qadri baland qadrdonlar deb boshlagandan ma'lum. Boshlovchilik san'ati, so'z san'ati. So'z san'ati. Demak azizlar, bugun biz ko'rsatuvni mana shunday tarzda boshlaymiz. Sababini hozir keyinchalik bilib olasiz. Hozircha esa homiylarimiz bilan tanishtirib o'tamiz. Sababi oddiy. Sanjar hazillashmagin deganmi? Homiylarimiz, marhamat. Bizning bosh homiyimiz Candy Gold shirinliklari. Homiylarimiz asl baraka kolbasa va go'sht mahsulotlari, Good Zone savdo belgisi hamda Booknome kitoblari, rus va ingliz tili, koreys tillarini 6 oyda o'rgatuvchi hamda so'zlarni grammatikalarini yodlatmasdan o'rgatuvchi metod. Bizda hamkorlar ham mavjud. Hamkorlarimiz Louis Gabor brendiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Diplomat savdo belgisiga ham va mikrokam savdo belgisiga minnatdorchilik bildirgan holda nimaga bunaqangi sostavda boshlovchilik qilayotganimizni hozir tomosha qilasiz azizlar. Demak, bugun xafa bo'lish yo'q dasturining o'ljasi xorim etilik. Prodyuser, rejissyor, boshlovchi hamda bir ko'rkam inson Sanjar Pardayev! Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizga bitta savolim bor edi. O'shatli qizni nima yaptim mabodo? Diqqat qilibmi? O'sha turish qanaqa ekan? Zo'r. Mana svet ko'p ekan, sen ko'rdingmi? Shuncha yuz yorib o'tirar ekan deb bilami? Aytgancha. Sanjar. Kendi go'p, bosh qo'ymaymiz. Aman. Yosh bola aldagandek aldab oldi. Sanjar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Xuddi oldingi yilgidek bo'libdi. Faqat san'atkorlarni ko'rmayapman bu yilgilarni. Sanjarni chuchurishimizda Umidjon Haydarov ssenariysiga asosan ish bo'ldi. Sanjar Pardayev qanday ahvolga tushganini hozir birgalikda tomosha qilamiz. Xafa bo'lish yo'q. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kameralarni yoqdik Umid. Endi menga boyaga aytgan gapingizni ayting. Siz demak rozisiz. Men roziman. Ha, ketdik. Xullas, men niyatim Sanjarni xafa bo'lish yo'q qilish. Ham xafa bo'lish yo'q qilish. Ha, shu Sanjarga ham bitta qarab, xafa bo'lish yo'q ko'rsatuvdan degan gapman. Mana zo'r ssenariy bor. Ha, bola, ssenariy o'ylash kerak emas hech narsa. Yo'q, hech narsa, hamma narsa tayyor. Abror yordam beraversanglar bo'ldi. Tayyorgarligi ham, xohish ham, eng qizig'i alam qotgan joyi ham bor, Abror. Nima alam qotgan joy? Mana shu qiziq ssenariydan ham oldi. Menga alam qotgan joy qiziq. Sizlar ikkala uylar hozir bugun mana qalam BMG o'sha nima dedi? Yaqinda mana ham telefonimni yomoni bo'ladi. Sen de iş var abba. Yok. Ha, bak yine. Yakında bularken ön de bende ucu var. Bende video var sende yok dedi. Ki ben de dedim, bende yakında bula dedi. Bula dedi. Şu için bende yakında buluş gibi video kurulasın. Bula, çündüm. Demek azizler, Umidjon Haydarov'da scenari var ve scenari asası da biz Sanjar Pardayev'in hafı buluş yoktu, çurçuramız. Scenariyi sana getmeyelim ama fakat bitti narsa, aldığından bitti şartı var. Şu narsa, hani iple al seyle getmeyelim. Instagram profili kere Sanjar'la. Ola alayımız mı? Kolye kırtı alayımız mı? Dilşot, orta. Qaqara sani mavzuingda. Dilshod xalqqa beradimi shu masalani bizaga?
Yok. Yokligi men tushunmadim. Kamera orqasida bosh gaplar gaplashamiz. Dilshodning ko'zi ko'zasidan chiqib ketyapti. Bizda Instagram profilni, meni ham profilimni biladi, Sanjar ham profilni biladi. Boshqa narsa qiling. Ey, menga unaqa qarama. Bo'pti, men o'zimga et login parolni. Xo'p. 3 ta kamera turibdi. 3 ta kamerani oldida bo'yningga olasanmi? Nimani? Ertaga nimadir boshqacha ssenariylardan chiqib ketib qolsa, bo'l bo'ynimga olaman. Olasan-a, 3 ta kamera olasan. Ular bo'ladi, chat. Aniq-a? Chat. Men ter beraman, u yog'ini o'zing bilasan nima qilishni. Primoy menga terib qo'ysak bo'lmaydimi? Yo'q. Agar yo'q demasang? Xo'p. Men o'zimda turursam. Nima menga Telegramga tasha, menga Telegramga tasha, nima qilish kerak bo'lsa men qilaman. Kelishib olamiz. Ya'ni kelishuvga xiyonat qilmagan tarzda shu xafa bo'lish yo'q, shu sonini boramiz. Demak azizlar, tez kunda Sanjar Pardayev profili xafa bo'lish yo'q. Mani aloqam yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Assalomu alaykum, xonimlar va janoblar, Amiror. Assalomu alaykum. Aytamizmi? Aytish kerak, boshqa ilojimiz yo'q. Gap shundaki, Sanjar profilini olib qo'yishdi, zlom qilishibdi va hozir bizni o'sha profilni qaytarish harakatidamiz. Dilshod qanaqadir odamlar topibdi. Hozir topdim, odamlar qaytaryapmiz. Xudo xolisa bir kun, ikki kunning ichida qaytarib olamiz. Shuning uchun qanaqadir boshqacha postlar yoki direktdan bu kimga xunuk gaplar yozilsa, ahamiyat bermanglar iltimos. Chiqib ketmanglar ham. Bir kun, ikki kunda hal bo'ladi. Mana Sanjar o'zi ham o'tiribdi. Assalomu alaykum. Tilabib qoldi endi. Siz qilmang Sanjar, qaytarib olamiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bir kun, ikki kunda albatta profilni qaytarib olamiz. E'tibor uchun hammaga rahmat. Xafa bo'lish yo'q. Jamshid. Yaxshimisizlar? Yaxshimisiz. Siz so'ragan odam. Hacker. Instagram tushunasizmi o'zi? Tushunaman. Aktivistlarni va nimalarni tushunasiz, to'g'rimi? Hozir Sanjar kelganda taxminan nechta biletamiz? Buni akkauntni nechtaga tortadi Sanjarga? Sanjar akkaunti 2500 so'm bo'ladi Sanjar akkaunti. Bu taqda 2000-2500 bo'ladi. 2000 deuraylik bo'lmasa? Ha? Mani ishim shu deysiz. Men hakerman. 2000 bering, gap so'z bo'lishim kerak. Men qaytarib beraman. Boshqa hech kim zlom qilib bera olmaydigan qilib beraman sizga. Nima bo'lsa mani ishim bu, okey? Men sizni ishingiz misol uchun televizorda bo'lsa, mani ishim shu hakerlik mani. Ezingizdan chiqarmang, biz shu yerdamiz. Do'q pop to'qiladigan bo'lsa tekinga berib o'tirmay qo'rqib ketib. 2000 so'ragan paytda hech kim yoqmaydi-da pul so'rasin. Bitta so'rsa u. Endi turib berasiz oyoqda. Bekor qolamiz-da, lekin hali ham kech emas lekin. O'rta. Nimadan cho'chiyapsan, o'rta menga aytgin. Endi bilasan-ku, asabiy. Yo'q, bilamiz, o'shaning uchun shu narsani qilyapman. Yo'q, men abror yo'q deydi. Sen rozi bo'lasan deb o'yladim abror. Nimadir boshlaymiz-da, Sanjar xarakterini bilib turib aytaman, nima sizlarga? Telefon qilganda aytgin, mashinaga joydamiz. Bardovi sviter, qora kurtkada o'tiribdi. Achki. Hakker. Achkiydi. Detallarga to'g'ri qo'yganlar. Qanday o'ylangan? Alo. Alo Sanjar. Ha, kelib qoldingmi? Lokatsiya bo'yicha? Ha, kelmadim. 5 minutda bo'laman. Qora kurtka kiygan, qora shimda, ichida qizil jemper, achkisi bor. O'zi bundoq qarasang, hakkerlarga o'xshaydi o'zi bolalar. Ketib qolmasin, ushlab turgan shuni? Ha, ushlab turibman hozir. Nima bo'lyapti? Bu ko'p pul so'rayapti, o'rta. O'zim bir film o'zim pul beraman. Tushuntira olmayapman-da men ham shu bolaga. Iltimos, o'zingni bosib olib, normalni gaplashib olgan, asabiylashib ketib qolmagan, iltimos. Normal, lekin gaplashsa bo'ladigan bola, men gapirsam, bilmayman, men bilan gaplashgisi kelmayaptimi? Anaqa. Qanaqadir agressivni menga anaqa qilyapti-da, san lekin. Bo'ldi, chindan 5 minutda boraman. Bo'ldi, o'rta. Nimaga sen buni ushla qo'yib qo'yasan? Nimaga sen buni bosib olsan? O'zi boshidan aytdim, o'rta. Men aralashmay shu narsaga. Okelik yomon jahllari chiqqan. Qo'rqmang. Yeb, bosib ol. Sanjar bilasan-ku. Telegram keldilar. Mana keldi. Sanjar keldi. Bo'ldi. Qo'l qo'lida ekan-da. Qora kurtkada. Xuddi shunaqa kiyimda ekan-da. To'g'rigami? To'g'riga. To'g'riga ketdi. To'g'riga ketdi deb bir turdi. Mana shu yerda shekilli. Yo'q, to'g'riga ketdi, to'g'riga ketdi. Bo! O'g'ri. Telefonni ham ko'tarmayapti, bori. Burildi, mana burilib ketdi, mana. Mana. Mana shu ko'chaga buril. O'g'ri. Shumi? Ha, o'g'ri. Qatga ketdi endi.
chapga ketgan to'sha. Chunki o'nda mana beton turibdi. Yo'l yopdi. Yo'l yopdi, yo'l yopildi mana. Yaqqa. Ne to'shda berib ketgan. O'samidi, sani ichdik deb o'ylaman. Sani ichdik. Sani ichdimmi men? Nima do'st? Sen o'zing yaparsan. O'zing. Qo'lingni ko'tarmayman. Qo'lingni ko'tarmayman. Hamma hozir telefon qilaman bir ikkiga. Sanjar xafa bo'lishi yo'q, xotinlik Sanjar. Men o'zim telefon qilaman. Bir dur Sanjar. Yo'q hayotda chunki qanaqa tushunmayapsan. Men o'zlarni aralashgansan? Xo'sh, Sanjar asabiylashmang, men hal qilaylu, hozir yuring, men begona odamman. Milliondagi umidman? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zi shuna qilish kerak. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Sen nozim. Nozim aka, o'zingizni bosing. Assalomu alaykum yana bir marta aka. Sal chumuchlik bo'lib qoldi. Jon aka, o'zingizni bosing. Iltimos. Biz mana qanaqa narsa bo'ldi. Bularman mana ancha oldin hazillashganlik uchun, men bular bilan hazillashmoqchi bo'lib turibdi, o'y o'ylagandim. Mana qarang, kimlar ham o'xshaydi. Siz ham achki taqarkansiz. Bular ham ketdi. Qarang, bular mana tayyor aktyor edilar, bularga qiluv qiladigan. Men qarang, men xafa bo'lishimmi, boshqasimi, menchi Amma nima bu? Qo'l ko'tarish yaxshimi endi hozir? Bu chundan tanigan odam. Bilmay qoldim, men uzr aytaman. Yo, yaxshimi endi? Mana shuni qo'l ko'tarib qolgansiz deganmiyman sizga. Men buzukka telefon qilaman, javob berasan. Sen javob berasan, sen ham javob berasan. Oke, javob berish qochmaydi. Bundan siz nimadirlik bo'lib qolmaysiz, biz qamalsak yoki javob bersiz. Urganiga javob berish kerak men. Xo'p, beradi, xo'p, beradi. Urganiga javob berish. Urganiga uzr so'ralyapti-ku, kechirim so'ralyapti. Nima qilish kerak? Men siz bilan gaplashmadimmi? Xo'p, kechirim. Kechirim o'tmasa nima qilish kerak o'rniga? Nima o'tadi kechirim o'rniga? Hal qilamiz. Oke. Men bor uzr. Men qolma, eshitdim. Men xafa bo'lish yo'q, qilmoqchi ekanman bir. Nima kerak bo'lsa, sanga gap. Nima kerak edi og'ayni? Nima kerak edi bilmasin. Eblanga sen ko'chada tushib odam olib qo'yibdi. Sen aytganiga chaqirib. Mayli, mana gapirsam maylimi? O'rta bilan gapirsam maylimi? Xo'p. Kichkina san'atkor mana shunaqa muammo kirmaydi. Hozir yozaveraman dedi. Men kerak emas yozaman. Bizmi? Men hozir olayam biror ish kamerangiz mana shu yoqmayapti bor. Bo'ldi, bo'ldi. To'xtang, to'xtang. Yo siz, yo hozir mana xafa bo'lib. Bilasiz-ku nimaga unaqa qilasiz, tushunmayapman. Siz xafa bo'lish yo'qni ovot o'tdingiz, hal qilinglar bo'ldi. Qarang, Sanjar to'xtatib bo'ldi, hal qilamiz. Bu efirni filan to'xtatib, men to'yga borishim kerak. Soat 6 to'yim bor. Tushunsa? Men o'g'lim masasiga olib borishim kerak, to'ydan avzal narsa, bola. Men hal qilingdan keyin ketaman. Bola, o'zingizga to'y birovniki. Bilardingiz-ku, tezligimi bilardingiz-ku. Yo'q. Bu odam man kelib qolishini qayerdan bilaman? Bilamiz, qutishdan kim yo'q. Qayerdan bilaman? Bo'ldi, ko'ndiringlar, nima qilayman? Eshitib-ku. Hozir bor gaplashgan, u bilan gaplashgisi kelyapti. Birisimga buvotdi gap. Ana xafa bo'lishi Sanjar bor-ku. O'shanga javob qo'yotdi, bir qo'yotdi. Nimadir beraymi? Ko'chada yurib bo'lmaydimi? Ovqatlanish kirib bo'lmaydimi? Oddiy odamlar nima? Nima qilish kerak? Nima qilish kerak? Yozaverasmi? Ha, urganingga javob berishing kerakmi? Sasirami? Okey, bo'ldi javob. Hop, yozsa o'shanga men. To'xtab, mana eshiting. Menga 7 ta shot. Qizil futbolka dedi, jemper dedi. Qora kurtka dedi, achki dedi. Tushib qoldi. Kechiring, okey. Men nima qilay ana sizga? Qilgan odam ham sen ham javob berasan. Umidaga hal qiling endi, okey? Sasang Ya prin dosis, etizme job ver. Bunda hal bo'ladi, hozir to'xtatiring, bunga tashlagan tashlar so'z o'zgarmaydi hozir. Etdi masalaga meni aralashtirma. Ko'tarib. Ya, ya, men bunaqa gap qilmayman menga. Ko'ndir, ko'ndir. Mana qarang, okey, birini kim? Ya, chetroq o'tilib kelamiz, sekin yuring. Men sizga boshimga yerga teguncha kechirim so'rayman shu o'rtog'im uchun, Sanjar uchun. Siz meni bir og'iz eshitib ko'ring faqat, bir og'iz eshitib ko'ring, bo'lmasa hech narsa demayman. Siz meni kechirib yuboring demayapman, yozmayin demayapman, unaqa qiling demayapman. Eshitib ko'ring deyapman. Imkoni bor shuni. Hop, eshitaman, gapiring. Okey. Sizga uzrimiz o'tmasligini men tushundim. Hop. Nima o'tadi? Etiman shu ishni qilaman. Xizmatingizni qilish kerakmi? To'yga xizmat qilish kerakmi? Bir ikkisi bu. Agar muammo bo'lsa hayotingizda, chista siz xayolingizga bo'lasiz, chiqdingiz kelmasin. Chista do'stlik sifatida, erkak kishi erkak kishiga yordam bergan sifatida o'sha muammolaringizni hal qilaylik, agar bu pulli muammo bo'lsa. To'g'rimi? Mayli, aralashsam. Mayli, aralashsam. Deydi, hamma qarab, okey, men bor uzr, bo'ldi, men oldiroq o'tinglar. 1000 dollar ketdi. Yaxshi jiguli beradi. Jiguli emas, menga matiz yoqadi. Menga matiz yo'q. Gap yo'q, gap yo'q. Tushundim men sizni. Bo'ldi, sizga matiz bo'lsa, siz shu bilan tinch qo'yasizmi? Bo'ldi. Men o'ylab ko'raman, demi? Alam qotdi, nima o'zidan o'zi o'tkazib kelib, menga kelishdinglar. Mana, okey, men indaganim yo'q. Tushundingiz? Mashina birinchi urib qolgansiz-ku, mana, okey? Bo'ldi, men bular bilan gaplashib, bular bilan gaplashib, aralashmang. Sanjar, 1000 dollar deyapman. Gapirotgan gapini eshitib qo'rqib ketasan hozir. 1000 dollar kichkina pul emas. Zo'r jiguli beradi, sen menga nima deyapti degan? Men menga matiz yo'q edi dedi. Bo'lib chiqib qolsa, seriozli ishonga. To'rtta pullar. Chiqib qolmadi, hal qil, umid. Mana qara. Matiz holatda. Matiz holatda. 2000 deyapti deb pullar. Xo'p, qaysi xafa bo'lishiga tushgan? Aktyor, zvezdalar kimdan matiz so'ragan kimdir? Hal qilinglar bo'ldi. Eblomasanglar qilishinglar, men pulni berdigan. Men qo'rozib kelib. Yo, men 50 dollar ham bermayman. O'jin nima san? Senga boshqaruv bo'ladi. Sen ko'targansan, qo'lman emas. Kim chaqirgan uni?
من منو چاقرمگم منو تنمیم بو گرجدن که منو کم چاقرگم سنه دوشات چاقرگم دوشات کم گلگه دو سنجر حلقلی رو کراز میسیم میسیم قویلو که جایده حلق و پیشده و سنجر من سنه پولاری نمست من آرد که نوکر که دارد گم ارتا من سنه اولا همه مونگی سنه خور کتر گرسه سنه ماشین این گتر گم من آرد کترم که دارم تویم گم باشارو تو سنه ایروسه پس سنه اوپ دامست مثلا باشارو که تشکر که گمی افته خلاقم یخشی اشتده منه برن چی دن من آوازم یخشی اشتمی داشته بلند چی دن من آوازم اشتمی ده بلند چی دن من آوازم بلند چی دن اشتمی ده من آواز یکی من گیده قاطت مولیسم بیتی فرینده qiladigan yeri qildi. Hop, nima bo'ldi ekanda? Hech narsa o'zgarmadi-yu. Qancha ish narsa o'zgarmadi? Sanki o'zgarmadi hech narsa. Hech kim yozormadi-yu. Nima farqi bor? Shunda men nimaga tushib qolasiz? Hozir internet qo'yma. Beraman mi deyapmi? Masay mi deyapmi? Ishdan chiqqanmi? Di xal qil. Umid. Umid. 1 2 3 biz boshladik. Siz bilan bir xuddi oshnalik. Xafa bo'lishing endi bu yo'lga. Komandaga nisbatan, Sanjarga nisbatan noto'g'ri ish bo'lmadi, o'rta. Orqadan ag'vo qilmayman, o'rta. Men bugun to'yim bor, to'yim o'tkazib ketdim. Bo'ldi, o'rta, to'yga. Menga joyni qo'ndirib beraman, menga. Ha, to'yim bor. To'yim o'tkazaman, sanlar bilan bugun hali. 10-11 da telefon. Bo'ldi. O'rtada yulduzlar sarson, xafa bo'lish yo'q. Demak, yangi yil arafasida xafa bo'lish yo'qda, mana shunday tubdan burilishlar. Boshlovchi o'z joyiga qaytdi. Assalomu alaykum. Kiyotga yangi yil bilan tabriklayman. Boy gap berishmadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammani bayram bilan tabriklayman. Ko'rib turganingizdek, o'lja aslida bu yaxshi edi. Bu yaxshi o'lja. Boy, menga o't yoqqani yo'q. Bosh homiyimizdan. Kendiga o't sadoladi. Bosh homiyimizdan. Menga to'g'risi o't yoqmadi. Yoqmadi, o'shaning uchun bu yaxshi. Chiroq kam ekan. Chiroq ko'p. Chiroq ko'p. Chiroq yuz yorug'. Nima bo'ldi, Umidjon, qalay bo'ldi oxiri? Men to'g'risini aytaymi? Bu efirga ham rozilik bermoqchi emas edim. Yanami? Rozi bo'ling endi. Yo'q, uni rozi bo'ldi, ko'rib bo'ldik. Men bu safar deysizda, men prosta uyga borib yomon xafa bo'lib ketdim. Nimaga? Sizlar uchun xursand bo'lib, o'zim uchun xafa bo'ldim. Aha. Hayotda siz shunaqa do'st orttiribsiz. Biz bu bilan o'rtog'imiz. Mendan oldindan tanishtirasiz. Da. QVZda birga chiqqanmiz. Sanjar bilan mahalladoshmiz mana bitta mahalla turganmiz. Ham 5 yil bo'lsa ham, 5 yil qola qamish turganman shu odam bilan qo'shilmaganman. Men oldindan tanishmiz-da, san'at sohasida qaysidir darajaga yetib kelishimizdan oldin oddiy bolagiz shu mehnat ko'rganmiz. Studentlik, yoshlik paytimizdan tanishib, ustozlarim, akalarim ko'ngliga kelib qolmasdan hozir gapiradigan gapim, men kimni qanaqa yaxshi ko'rishimni hammalik o'zligi yaxshi bilishadi. Men baribir oxirgi mana shu 2-3 yil hayot sinovlari, do'stlik sinovlarida toblanib turgan paytimda mana shu voqea juda katta dars bo'ldi hozir menga. Zarbor bilan kelishdi. Sizni bir boplashga, menga qilgan yaxshiliklaringizni ikki barobar qaytarishga. Uch barobar qaytarib oldingiz. Xullas, Abror bilan shunga kelishgandik. Abror rozilik berdi, xursand bo'ldim. Bo'ldi dedim. Uyga bordim, boshqa qildim, keldim. Mana hozir ko'rgan voqealarning hammasi bo'lib o'tdi. Endi bir kulib shata tishimni tishimga qo'yib turdim. Ko'cha uyga bordi, tashlashdi. O'sha kun to'y xizmatim bor, to'y qanaqa o'tkazdim, bilmayman. To'g'risi mana shu xayolda yurdim. Uyga borib yig'lavordim, abo. Nimaga? Abror do'stim to'g'risi yig'lavordim. Sababi muammolarni birga hal qilyapsizlar, yutuqlarni birga nishonlayapsizlar. Nima kelsa birga simirib, birga yemirib, birga kemiryapsizlar-da. Va shunaqangi bir vaziyatda Abrorga men bergan predlojeniyam Abror rozi bo'lib turib, xuddi shu narsani o'zimga qarshi qo'llab turib, sizga qazilmayotgan chog'dan sizni ogohlantirganiga men xursand bo'ldim. Men shuning uchun rozi bo'ldim. Sizga ham shunaqa yaxshi do'stlarni bo'lishini. Menda shunaqa yaxshi akalarim bor. Akalar, yaxshi akalarim bor. Lekin do'st yo'q deysiz. Lekin Umidjon Haydarov 2020-yilning oxirgi orzusini amalga oshirdik. Abror Baxtash bilan kelishib olganda Abror shatta bir maram Sanjar e'lon qildigan ekan, mana e'lon qildilar, lekin joyda almashib oldik. Yarashtiribdi, hamma o'z joyi o'ziga yarasi. To'ppa-to'g'ri, hamma erkak o'ziga buyursa.
تمرکز لیکن باید گپ لریم هم از خزل ده سو خویش بویچه با بالی قلمان دیگن گپ لریم هم از خزل ده عزیزلر سنجر پردایف بویردگی همه اصابی لشلر همه جنگ سخنه لر همه از سخنه لشترلگن همه نرس اویلنگنه ده سنجر بو جک تورت که بارد بویلم هستم یوغی سنجر حالا آشل من یک خرره داری کب حالا کب بزیم حالا آخر گیچه ارگانه بویانم تجربه لنو قوام بزن تجربه لنو قوام بزن خفه برشه گرسه تو دم؟ خفه ما یوغی البته هزل خفه ما اسمه بو سانه دم شخصی سایت لرم ده اینستاگرام ترمخ لرم ده پروفیل لرم ده کب قیتر رویم بیتی گپم بار سلا این بیست آف زی بیست سلا خود من گوشب همین این از کوره من 2021 چیل سیزو بز گوشب بیست آف زی بیست یعنی این زور یلی بوسن 2021 چیل ده قلگن آرزو لرمز یه چال می قولگن مقصد نیت لرمز خدا خاخلست 2021 چیل ده آرتغ بلنانو 2x دیدیو 2 برابر قلب برلسن خر برکنو چون اتکن یلدی توپ بطوره الله شکر رحمتی تامس کورساتو ایجاد کار لرگه باسه من گه ستیلی لیا قدم خیص منو دکی کم لدر یت دمت تلا اولچات کم نرسلانه سلا کل اسلا کس اسلا کت اسلا هرون لکیم قیتو اولچه باقی باسه آلت مت چقدر بیش مت خبری باسه خیص این گوشتی جاین گوشتی جاین آکت پاد کجی بده آمدی رانه برسن آقابتی لگه کستی باسم بارله مرادسی بویلگی خفه بارشو کورساتون 2020 چلیگ آخر که افیریده خامیلارمز باش خامیمز کندی گلد شدیکلره خامیلارمز اصل برگه کلباسه و گوشت محصولاتلره گودزون سودا بلگیسه همده بوکنومی کتابلره انگلیز روز کریستلرنه اتیگه 6 آیده گراماتیکه و سوزلرنه یادلشسیز ارگتوچه میتد بزده همکارلر هم موجود همکارلرمز همکارلرمز لویز گابور برندگه از میندارچکمزم بلدرامز دیپلمات ارکیکلر کیمیگه میندارچک بلدرامز میکرکم سودا بلگیسیگه هم از میندارچکمز بلدرامز عزیزلر سیزلر من خفه بولش یخ کورساتو بولده کینگی یلده کورش کنچه خفه بولش یخ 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 خزلرمز قمتز براک قبلرین زور چشتن بزیراک آزماز گنگلرن گتره دیمز بونی اوچون اصلا خفه بولمیسیز یشیرن کامیرالر هر طرفتن هر قنده خالت دقم سیم کلی با زورت بده بزن کورین هر خفتن خسلرمز که خفه بولشوخ خفه بولشوخ خفه بولشوخ خفه بولشوخ